Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Abdulaziz. Do'stlarim, menga hozir WhatsAppdan bir videorolik yetib keldi. Ya'ni Mastashkovaga yo'l olishda, ya'ni yo'lda o'zimizni o'zbek yor birodar aka-ukalarimiz Rossiya omonlari tomonidan itdan battar bo'lib kaltaklangan. Do'stlar, ushbu videorolikni qo'llaringdan kelguncha videoga like bosib, podelitsiya qilinglar Odnoklassnik WhatsApp gruppalarga. Bu videorolikimiz tepaga yetib borish kerak. Tepadagilar grajdan o'zini fuqarolarni bunday xor qilib do'pposlaganini ko'rsin, bular uchun bir chora ko'rsin. Axir u yerda kimningdir akasi, kimningdir ukasi yo'q bo'lmasa, kimningdir qarindoshlari bo'lishi mumkin-ku. Do'stlarim, bir ikki vaqt keldi, kuch birlikda. Ushbu videorolikni maksimal darajada tarqatib tayinlanglar. Hozir esa videoni marhamat ko'ring, oxirigacha ko'rsangiz batafsil bilib olasiz. Съемка. Здорово, Ammo ular urib tashlayapti. Mana urib, urma! Uryaptimi karotchi? Ha? Uryaptimi? Toshotamizmi? Chovi, draza atiti, ha? Vi draza atiti. Vi shto tvoriti? Toshla olish, toshla. Vi draza atiti, da? Skamin budi machina shto li? Vi skamin atiti, da? Vi kaja budi machina? Facciamo di attiri, ce l'ho vecchio! Che ti riesci a chiamare si chiama Tassella? Che mi è Tassella? Posso lo spalinga? Posso? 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 Una amica! Una coccia sale! Che mi è Tassella? Давай!
video ga olinga tuppacha video video davay cinema ima internet bo cinema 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 вот так издевайся на блин эп давай я хоть не мот взяли tayoq yeganlar qanimda badanlaringni ko'rsatinglarda. Voy, yechini-yechini ko'rsat. Badanlaringni ko'rsat, tayoq yeganlar mana. Mana polni badanlar biznes bo'yib yotibdi mana urib. Dubinkani izi bo'yib yotibdi mana. Ko'rsatinglar qani yana tayoq yeganlar. Mana xo'p. Dubinkani izi bo'yib yotibdi hamma joy. Yeyapti hamma bola mana urib yotibdi polni amonlar. Haqni buna qilib oyoq ostiga qo'yishga nimaga haqqi bor? Nima haqqi bor? O'zbekistonga kelmaymizmi shuncha xalq? Ayollarni sidirayapti mana, ayollarni sidirab elektroshok turyapti polni. Pistoletni boshiga tiram. Haqqi yo'q buni qilishga. Ko'rdingmi? Hech O'zbekistonga chiqamiz deyapti hamma. Mana baya turinglar, mana. Davay, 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 bosavering. Mana ahvol shu. Ahvol nima degan bu? Yordam qilaylik, qaytaringlar. Qo'ytmanglar. Qo'ytinglar. Ko'chada o'tiribmiz. Mentlar pol uryapti. Qarangdiga odam bormi yo'qmi? Qachonga ketamiz? O'zbekiston konsulxonasi umuman yo'q. Qarangdiga odam bormi yo'qmi bizda? Kun sovuq, qor yog'gan. Ko'chada qor bo'lyapti. Mashinalar tugul o'zimiz o'tamayapti. Bir bizda o'zbek millatini bir boshlari bormi mana shu xalqimiz? O'rmon yo'ting yuringlar bitta yuringlarda to'tsini ko'rsin shuncha. Bitta yuringlar, bitta yuringlar. Nima qilish kerak? Yordam beringlar. Mana, uyapti degalarni. Mana, xo'p. Uryapti mana dubinkalar bilan. Mana, mana Oybek tog'a, mana uryapti u militsiyalar, mana o'zbeklarni xo'rlayapti mana. Mana o'zbeklarni xo'rlab, polni uryapti o'zbeklarni mana. Xo'rdi mana, o'zbeklarni xo'rlab yotibdi mana, shuncha o'zbek mana. Qarisi ham bor, yoshi ham bor mana, hammani xo'rlayapti. Mana. Oldiga, oldiga, davay, yuringlar. Urib polni amonlar xo'rlayapti hamma. 500 ta odamni xo'rlayapti bular, uryapti, so'kyapti. Har xil yo'lga solyapti. Haydayapti bular bizni palatkalarimizni olib qo'yib, bular polni haydab bizni uryapti. Sizdan chiqaring iltimos sizdan. Xo'rlayapti bizni. Ko'cha sovuq, na mashin bor, na bir narsa bor. Mashinalarga ham mina olmayapmiz. Iltimos yordam bering, omon. Amonlar uryapti bolalarni. Men urib to'kib tashlayapti hozir polni syomka qilyapmiz hozir uryapkanlarni.